Ba'zi tenderlar pul haqida emas, ular mas'uliyat haqida bo'ladi. Ba'zi shartnomalar imzo qo'yishdan oldin yuragingizni tekshiradi. Bugun sizga shunday loyihalardan biri haqida hikoya qilmoqchiman. Bu loyiha Qashqadaryo viloyati Beshkent shahridagi yangi shifoxona haqida. Bu oddiy bino emas, bu kelajakdagi hayotlar bilan bog'liq makon va bu loyiha bizni ichimizdan o'zgartirdi. Buyurtmachi UNOPS edi. Bu BMTning operatsion agentligi. UNOPS bilan ishlash milliy emas, xalqaro qoidalar bilan ishlash demakdir. Bu yerda xatoga joy yo'q, faqat tizim bor. Shartnoma turi UNOPS kichik qurilish ishlari uchun shartnoma edi. Bu fizik emas, lekin oddiy mahalliy shartnoma ham emas. Bu tez va qattiq va murosasiz tizim. Eng birinchi ko'rgan shartimiz avans yo'q edi. Ishni boshlash uchun o'z mablag'ingiz bilan kirishingiz kerak va bu har bir kompaniya uchun jiddiy sinov. Avans yo'qligi pul oqimini darhol salbiy tomonga buradi. Siz ishchilarga, materiallarga, texnikaga oldindan to'laysiz. Ammo birinchi to'lov oylar o'tib keladi. Bundan tashqari 5% ijro kafolati talab qilinadi. Bu bank limitlarini muzlatadi, qo'shimcha xarajatlar keltiradi. Siz pulni ishlatmay turib yo'qotasiz. Har bir to'lovdan yana 5% ushlab qolinadi. Bu pul sizga faqat loyiha tugagandan keyin qaytadi. Amalda siz loyihani kreditlayotgandek bo'lasiz. Biz hujjatlarni o'qib bo'lgach savol tug'ildi. Bunga arziydimi? Bu loyiha pul bermasdi, lekin nomingizni sinardi. Va biz shuni tanladik. Har bir bo'lim, har bir jadval alohida mas'uliyat edi. Namunaviy shakllar, texnik hujjatlar, sertifikatlar. Bir xato diskvalifikatsiya. Onlayn tender oldi uchrashuvida sukunat hukm surardi. Har kim o'z ichida hisob qilardi, xavfni o'lchardi. Bu xonada jasorat emas, hushyorlik g'alaba qilardi. Ertasi kuni biz maydonni ko'rdik. Chang, beton va kelajak umidi bir joyda edi. Bu joyda kimdir sog'ayadi, kimdir hayot bilan kurashadi. Bu loyihada tibbiy gaz tizimi ham bor edi. Bu tizim shifoxonaning qon tomiri kabi ishlaydi. Bir xato inson hayoti bilan o'lchanadi. Xalqaro amaliyotda gazlarning chalkashishi o'limga olib kelgan. Bu nazariya emas, bu real fojialar natijasi. Shu sababli standartlar mavjud. NFPA, ISO, HTM kabi standartlar shunchaki qog'oz emas. Ular boshqalarning xatolari orqali yozilgan qoidalar. Ular hayotni himoya qiladi. Ammo shartnoma bosimi ostida muhandislar qisqartirishni o'ylaydi. Sinovlardan, sertifikatsiyadan, zaxiralardan voz kechiladi. Bu iqtisodiy tuzoqdir. Imzo qo'yish bu shunchaki rasmiyatchilik emas. Bu men javobgarman degan bayonotdir va bu og'ir so'z. Bu tenderda g'olibni eng past narx aniqlardi, lekin faqat texnik mos bo'lsa. Narx birinchi bo'lib ko'riladi, sifat esa faqat tekshiruvdan o'tadi. Bu yondashuv ko'plab xavflarni yashiradi. Arzon narx ko'pincha eng umidsiz ishtirokchini tanlaydi. Tajribali kompaniyalar bunday xavfga kamroq kiradi. Natijada bozor sifati pasayadi. Narxni sun'iy pasaytirish vaqtinchalik g'alaba, lekin uzoq muddatli mag'lubiyatdir. Kechikishlar, sifat muammolari va nizolar shundan boshlanadi. Eng oxirida hamma zarar ko'radi. Ko'plar tenderga kirish uchun qo'shma korxona tuzadi. Ammo ishonchli ichki kelishuv bo'lmasa, bu ittifoq tez parchalanadi. Moliyaviy bosim birinchi sinovdir.
Bir tomon ko'proq moliya qo'shadi, boshqasi chekinadi. Ish to'xtaydi, ayblovlar boshlanadi, loyiha xavf ostida qoladi. Bu juda ko'p uchraydigan holat. O'zbekistonda 3ta C reytingi va litsenziya talab qilinadi. Bu bozorga kirish uchun filtr vazifasini bajaradi. Lekin hamma ham tayyor emas. Yetuk bozor sifatni tanlaydi. Rivojlanayotgan bozor esa narxni. Biz o'tish davridamiz. Shuning uchun ziddiyat kuchli. Har bir loyiha bu sinovdir. Muhandis uchun tanlov oddiy emas. Narxga sig'ish yoki standartga amal qilish. Har ikkisi bir vaqtda doim ham mumkin emas. Sinovlar qisqartirilsa, xavf ko'rinmay qoladi. Ammo tizim ishlamay qolganda kech bo'ladi. Shifoxonada ikkinchi imkon yo'q. Dunyo bo'ylab bunday xatolar hayotlar bilan to'langan. Har bir standart ortida kimningdir fojiasi bor. Bu bizga saboq bo'lishi kerak. Shartnoma sizni himoya qilmasligi mumkin. Ammo vijdoningiz sizni tark etmaydi. Haqiqiy bosim shu yerda boshlanadi. Bu bino hali bo'sh, lekin unda kelajak nafas oladi. Har bir devor, har bir quvur hayotga xizmat qiladi. Shuni unutmaslik kerak. Oxirgi kechada har bir satr qayta tekshirildi. Bu nafaqat taklif, balki obro' edi. Biz jim ishladik. Charchoq, sukunat va mas'uliyat birga turardi. Bu lahza bizni professional sifatida belgiladi. Chunki biz nimani tanlayotganimizni bilardik. Taklif yuborildi, lekin savollar qolaverdi. Biz yutish haqida emas, to'g'ri qilish haqida o'yladik. Bu katta farq. Ba'zi loyihalar sizni boy qilmaydi, ammo ular sizni kuchli va halol qiladi. Bu esa uzoq yo'lda eng katta boylikdir. Bu joyda odamlar umid bilan kiradi va qo'rquv bilan chiqadi. Biz qurayotgan devorlar ularning hayotiga ta'sir qiladi. Shu sababli bu oddiy loyiha emas. Qurilish faqat beton va temir emas. Bu ishonch, bu mas'uliyat, bu jamiyat oldidagi qarzdorlik. Buni har kim ham ko'tara olmaydi. Siz tenderda g'olib bo'lishingiz mumkin, ammo loyiha sizni baholaydi. Savol shuki, siz bunga tayyormisiz? Narx qanchalik past bo'lmasin, hayot undan qimmatroq. Shuning uchun murosaning ham chegarasi bor. Bu chiziqdan o'tilmasligi kerak. Imzo qo'yish bu shunchaki rasmiyatchilik emas. Bu ichki qasamga o'xshaydi. Men javobgarman degan so'zga. Ba'zan eng qiyin loyihalar eng katta dars bo'ladi. Ular sizni boy qilmaydi, lekin yetuk qiladi. Va bu yo'l uzoq davom etadi. Biz oson yo'lni tanlamadik. Biz to'g'ri yo'lni tanladik. Bu har doim ham qulay bo'lmaydi. Agar siz ham shunday loyihalarda ishlashni xohlasangiz, sizga nafaqat tajriba, balki tizim kerak bo'ladi. Chunki xatoga joy yo'q. Men xalqaro tenderlar bilan ishlayman. Mening vazifam kompaniyalarni xatolardan himoya qilish. Chunki bir xato qimmatga tushadi. Men hujjatlar va tizimlar o'rtasida tarjimonman. Nafaqat tillar, balki madaniyatlar o'rtasida ham. Bu ham mas'uliyatdir. Men tenderlarga g'alaba sotmayman. Men loyihalarni yo'qotmaslikka yordam beraman. Chunki obro' har doim birinchi o'rinda. Savol oddiy. Siz tender yutishni xohlaysizmi yoki mas'uliyatni ko'tarishga tayyormisiz? Tanlov har doim sizniki. E'tiboringiz uchun rahmat.